Assalomu alaykum, hurmatli shaxmat ixlosmandlari. Bugungi mavzuyimiz pozitsiyaga baho berish va yana kombinatsiyalarga atalgan bo'ladi. Bilamizki, har qanday yangi pozitsiyani to'g'ri baholay olsak, keyingi o'yin rejasini to'g'ri tuzamiz. Buni albatta barcha ustozlarimiz aytib o'tgan va bu ayni haqiqat ekanligini amalda ko'p bor isbotlangan. Pozitsiyaga baho berishga albatta dastlab moddiy jihatdan baho berish kerak bo'ladi va hozirgi vaziyatda ko'rib turibmizki, agarda oqlar va qoralarning moddiy kuchlarini bir-biriga taqqoslaydigan bo'lsak, oqlarda bir piyoda ko'pligini ko'rayapmiz va oqlarda ikki ruhga qarshi qoralarda uchta yengil sipoh ekanligini. Demek 2 ta ruh 10 bal bo'lsa, 3 ta yengil sipohni 9 bal deb baholasak, yana 1 bal ko'p, 1 piyoda, demek 2 balga oqlarda moddiy ustunlik bor ekan. Lekin bu eng muhimi emas shaxmatda, bilamiz. Endi pozitsiyaga baho berishimiz kerak. Keling, birma-bir baho berib chiqamiz. Shohlarning holatiga baho beradigan bo'lsak, oq shoh juda ham burchakda ekan va uning yurishlar imkoni yo'q, chunki J1 katagini ko'rib turibmiz, fil o'z nazoratiga olgan va tuynik ham ochilmagan. Ya'ni agarda fortochka deymiz, fortochka ochiq bo'lganda shohning ahvoli biroz yaxshiroq bo'lar edi. Lekin bu holat yo'q ekan. Qora shoh ham u qadar yaxshi emas, u ochiq joylashgan, u ham taxta chetida, lekin uning har qalay yurish imkoniyatlari bor va unga hamla qilib turgan oq farzin bir o'zi hozircha hujumda, shuning uchun juda ham qamalda qolgan deb bo'lmaydi qora shohni. Sipohlar joylashuvi, aytaylik farzinlar joylashuvini nazarda tutadigan bo'lsak, oq farzin juda ham faol. U mana ko'rib turibsiz, 7-chi qatorni to'laligicha to'sib turibdi va agarda unga yordamchi yetib kelsa, bitta kishit bilan qora shohning ahvoli yomon bo'lishi mumkin. Lekin u bir o'zi ekanligini inobatga olishimiz kerak. Qora farzin ham yomon joylashmagan, uning ham hujum qilish yo'laklari bor, ko'rib turibmiz va u himoyada ham yaxshi ishtirok etayotganligini ko'rishimiz mumkin. Piyodalar joylashuvi jihatidan oqlarning piyodalari yaxshiroq, sabab qoralarning barcha piyodalari yolg'izlanib qolgan. Mana e'tibor bering. Agarda hozir taxtadan barcha sipohlarni olib tashlasak, albatta son jihatidan ustunligi hisobiga ham va ularning aynan shoh qanotidagi soni ko'pligi jihatidan oqlarning piyodalari g'alabaga olib keluvchi omil bo'lishi mumkin. Va nihoyat eng asosiy farq bu, demak, 3 ta yengil sipohga qarshi 2 ta oqlardagi og'ir sipoh. Buni ba'zan bolalarga qo'polroq misol bilan tushuntiramiz. Ya'ni aytaylik, ikkita ruh bir yosh kattaroq yigitlar, aytaylik 10 yoshli yigitlar va 3 ta 9 yoshli yigitlar qoralarda deb hisoblaydigan bo'lsak, 2 kishiga qarshi 3 kishi futbol o'ynasa kim yutadi? Ya'ni son jihatidan ustun tomonda albatta g'alabaga imkoniyat ko'proq bo'ladi degan qo'pol misolni aytishimiz mumkin. Ya'ni bal jihatidan albatta 2 ta ruh 10 balga teng, u ko'proq, lekin son jihatidan 3 ta sipoh albatta u ham ustun bo'lishi mumkin. Demak, hammasi qanday joylashuviga bog'liq. Qora sipohlar esa markazda joylashgan, juda ham kuchli pozitsiyalarni egallaganligi ko'rinib turibdi. Demak, mana shunday holda xulosa qiladigan bo'lsak, pozitsiya jihatidan ustunlik qoralarda ekan. Oqlarning zaifliklari nafaqat shoh, balki mana barcha og'ir sipohlar o'z holicha joylashganligi. Ya'ni ular o'zaro mutanosibligi yo'q. Ular bir-biriga ko'maklashmayapti. Ularning barchasi himoyasiz joylashgan. Hech biri biror bir mustahkam tayanchga ega emas va mana shu holatlar oqlarga pand berib qo'yar ekan. Va ushbu vaziyatda yurish qoralardan bo'lganida, albatta ular mana bunday tarzda kesht berar ekanlar. Ya'ni zaif turgan shohga kesht e'lon qilindi. Urib olish unchalik to'g'ri g'oya emas,
Chunki mana farzan hujumga tayyor edi. Birinchi qatorning zaifligi yuz beradi va endi harchan barcha sipohlar shohning yordamiga yetib kelishga harakat qilmasin, ular hamjihatlikda emas, birma-bir kelganliklari uchun hech qanday natija bermaydi bu holat. Demak, kisht berilgandan keyin urib olish mumkin emas ekan. İkinci mümkün bo'lgan yürüyüş shohni jabr katagiga olib o'tilishi. Bir yürüyüş ortga qaytadigan bo'lsak, eslatib o'tamiz. Yana bitta taktik zarba yuz bergan edi bu yerda, ya'ni ikki yoqlama zarba. Demak, ikki yoqlama zarba tufayli hozirda shoh jabrga olib o'tilgandan so'ng d3dagi ot yutib olindi. Endi shoh yana o'z o'rniga qaytishga majbur. Yana bir bor kisht beramiz. Hali durang emas, chunki yurishlar to'liqligicha takrorlanmayapti. Endi ot yana o'z o'rniga qaytar ekan, shoh yana burchakka borishga majbur. Endi bunday qilib yurishlarni takrorlayvergandan qoralarga naf yo'q. Qoralarda boshqa kombinatsiya usuli bor ekan. Ya'ni otni G3 katagida qurbon berish. Bu otni urib olish majburiy. Va ana endi katta sahnaga farzin chiqib keladi. Yoki H8 yoki aniqrog'i H6 katagiga farzinni yursak, oqshoq mot bo'lib qolar ekan. Mana azizlar, mana shunday chiroyli kombinatsiya qoralarning ijrosida buning kelib chiqishiga, ya'ni bu kombinatsiyani amalga oshirishga esa albatta mustahkam pozitsiyaviy asoslar borligini albatta ko'rib turibmiz. Demak, kombinatsiya qilish uchun pozitsiya yetilib kelish kerak, tayyor bo'lish kerak. Zaif pozitsiya bilan kombinatsiyani boshlab, uni nihoyasiga yetkaza olmaslik mumkin. Ya'ni nimanidir qurbon berib, naf ola olmay qolishimiz mumkin. Shuning uchun albatta pozitsiyaviy asoslar bo'lishi kerak ekan. Bugünce bana şunu sizlerge namayış etmek istedik. Hayır, salamat bo'ling. Şahmat Saltanat kanalını kuzatışta devam edin ve biz sizlerge yangi ma'lumotlarni taqdim etişge hareket qilamiz.